Yo, hammasiga emas. Masalan deylik, bu ham chiqib olib o'ziga ergashayotgan odamlarga namoz o'qinglar, ota-onaga yaxshilik qilinglar, Alloh bitta, payg'ambar haq, Qur'on haq degan umumiy masalalarga qarshi hech qachon raddiy qilmaymiz. Chunki bu umumiy masalalar. Bir odam 100% qop-qora bo'lmaydi. Bu jihatlariga biz qarshi emasmiz. Qarshi bo'lish to'g'ri emas. Haligi subliminal metodologiya bor. Zohirdan ko'rinishidan bir masalani o'rtaga qo'yadi, asli tagida boshqa 25-kadr boshqa narsani joriy qilishadi. O'shanaqalardan bittasi shu. Aytadiki, mana Abdulloh Zufar dinga da'vat qilyapti. Men dinga da'vat qilayotganligiga qarshi chiqqanim yo'q. Abdulloh Zufar Allohni yakka deb da'vat qilyapti. Men uni Allohni yakka deganiga qarshi chiqqanim yo'q. Men nimaga qarshi chiqyapman? Jinoiy guruh to'dalarini faoliyatini legallashtirishiga qarshi chiqyapman. Jinoyatni oqlayotganiga qarshi chiqyapman. Aniq, meni obyektim aniq. Aniq obyektni aniq faktlar bilan isbotlab beryapman. Nima deb aldashyapti bu yoqdagilarni? Mana Abdulloh Zufarni dinga da'vat qilyapganiga qarshi chiqyapti. Jihodga qarshi chiqyapti deb qo'yadi. Qaysi jihodga? Qur'oni Karimdagi jihodga qarshi chiqqan odam kofir bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytgan jihodga qarshi chiqqan odam kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Men musulmonman. Qaysi jihodga? Suriyadagi jihodga. Kim aytdi senga Suriyadagi jihodni jihod deb? O'zi aytib oldi uni. Qo'liga qurol ko'tarib oldi, faoliyatga chiqib oldi. Endi unga sen qilayotgan ish ikkita davlatning siyosiy o'yinining ichidagi askarlik bu. Sen yollanma askar bo'lib qolding. Siyosiy ko'z bilan qarasa doğru mu? Siyasi köz bilen karasa yollanma asker bu kaldı. Türkiye'nin yollanma askeri, Suriye'nin yollanma askeri, Rusya'nın yollanma askeri, Amerika'nın yollanma askeri bu kaldı. Özü bilmeydi. Cihat kılı yapma. Kim etti? Domlama etti. Lekin sen kana kılıp cihat kılı yapsan, Müslüman'ı okatı yapsan. Kana kılıp Suriye'nin çekerasını buzup kılı yapsan. Suriye'nin çekerası diplomatik alakalar bilen ornatılgen kelişu var. Müslümanlar namıdan kana kılıp bir devlette çekerasını buzasan. Kana kılıp bunu cihat de namına varasan. Ben cihatke karşımaz mı? Seni cinayi faaliyetinge karşımaz. Çünkü yapsın mı? Meşnaka bizde raddiyelerimiz şu fakat. Adamlarını aldaşlarını agahlantır yapış. Alda yaptı seni. Bu cihatmez bu. Bu cinayi hareket. O'zbekistondan hijrat qilish kerak. Hijrat degan tushuncha bor. Islomda eng kuchli tushunchalardan. Eng birinchi musulmonlar al-muhajirun as-sabiqun al-awwalun eng birinchi musobaqalashgan, ya'ni oldinda yurgan odamlar. Muhojir savobini olgan. Payg'ambar alayhisalom hijrat qilmaganlarga nikohlanmaganlar. Ummuhoni degan bir ayol bo'lgan. Ummuhoni şu ayol Peygamber aleyhissalatu vesselam savcı bo'lganlarda turmushga chiqmagan. Dastlab eri o'lgan ayol bo'lgan, savcı bo'lganlarda turmushga chiqmagan. Nimaga? Yosh bolalarim bor, bolalarim bo'lib turmushga chiqmayin degan. Keyin bir qancha muddat o'tgandan keyin u bolalari katta bo'lgandan keyin kelib o'zi taklif qilgan. Meni oling endi nikohingizga deganda payg'ambarimiz endi olmayman deganlar. Nimaga? Qur'oni Karim hijrat qilmagan ayollarni nikohingizga olmang degan buyruq qilgan. Hijrat qilmagan Makkadagi xotinda bu. Birinchi boshiga baxt qushi qo'nganda rad qildi. Keyin taklif qilganda yo'q bo'ldi. Hijratning martabasi, maqomi juda baland. Al-hijratu tahdimu ma kana qablahu. Makkadan Madinaga hijrat qilgan odam hamma gunohlari kechiriladi. Lekin o'sha dini matnlar, o'sha dini va'dalar haqidagi oyatlar, hadislar O'zbekistondan hijrat qilgan odamlarga tegishli deb talqin qilishyapti bular. O'zbekistondan Suriyaga hijrat qilarmish. Nimaga? O'zbekiston dorul kufrmish. Biz kofirlar mamlakatda yashayotganimizmiz. Bu oddiy gap bilan gapirib olyapti-da bolalarni dini tuyg'ularidan foydalanib ularni o'zini mamlakatini sotishligini dini faktor bilan oqlayapti. Shuni ochib beryapmiz. O'ta nozik va ko'pchilik bunda chalkashtiradigan masala.
O'zbekiston kofirlar yurti deyapti. Birinchi yerini kofirlarga sotib olyapti o'zi. Bizning yer bu. Yo, bizning yer emas bu, kofirlarniki. Kofirlar olinglar, buslarni yiringlar demoqchi. Qarang-da, nima uchun o'zini faoliyatiga dastak uchun xolos, o'zini shaxsiy qornini o'ylab qiyapti, butun mamlakatni sotib olyapti. İkinciden bu joyda yürgen mamlakatdagi odamlarni hammasini gunohkor deb e'lon qilyapti. Bu gap bilan oddiy gap emas bu. Hammang gunohkorsan, hijrat qilsang qutulasan, bo'lmasa sanlar gunohkorsan deyapti. Uchinchidan endi bu mamlakatga O'zbekistonga qurolli hujum qilishlikni oqlayapti. O'sha IŞİD guruhlari, qurolli guruhlarga Amerika mi, Rossiya mi, Turkiya mi orqasida turib, gazni bos orqangdaman desa, Abdulloh Zufar birinchi buni fatvo beradi. Ikki fatvo berdi. IŞİD'ke fatva verdi, nargi guruhunu öldürüşlükke, nargi guruhke aitti, IŞİD kafir dedi. Aylantır yatıptı, ertege bu gap olsa Özbekistan'la kafirler yurtta bunge karşı cihat kılıç mümkün değildi. Çünkü gap, bitti gapın arkasından şunca netice kip çıkıyor. Darul küfür bu cahil, değil mi? Yani cihat kısa bola uğradı, adamları ya hicret kılıp kutuladı ya ki öldüremizlerdi deydi.